کی بر کملی بزوک من خاطرن شاد ایلگن آنچه بار کم کعبه ویران بلس آباد ایلگن دنیاگی کلیشمزن اوزی بخت اینده بس اناشونو ایلگن خالده انسانگی اخشب اوشا الله بزگی بیرگنه دیگه یشاشمز کرد İnsan ve tabiat uygun desem işonin. Çünkü biz insanlar yığlasak, bazı da tabiat ham bizge koşulup yığlaydı. Yakınlarımızı yokatsak, o ham bizge hamdard boladı. Bazı da ise toylar kıladigen bolsak, kuyosh çaraklap, o ham bizge yondosh boladı, hamroh boladı. Biz bugün ijodiy guruhimiz bilan Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqa teatriga kelganimizda İşonin yomg'ir tomchilay boshladi. Ha, adashmadingiz. Bu dargohda bugun motam. O'zining eng sevimli farzandlaridan, eng fidoi insonlardan birini yo'qotdi. Mana shu sog'inch bugun bizni shu manzil sari yetakladi. Sog'inç bu şirin lazzat. Çünkü sog'ingan odamlaringni, sog'ingan insoningni, sog'ingan yurtingni, sog'ingan ko'chalaringni borib istagan paytingda ko'rishni o'zi bir baxt. O'zbegimning mashrabi qalandari. Tog'lar qadar ulug'vor alpomishi. Baxt yo'lidagi tolmas kurashchi Bahromi. Ona vatanning mart qalamkashi mirzasi va nihoyat so'nggi azamati bas tiriklar safini tark etib ketdi. Gulga kirgan bog'larim qoldi. Qirchillama cho'g'larim qoldi. Talqon bo'lmay tog'larim qoldi. Men yoshlikni tark etib ketdim. Biz endi uni sog'inganlarimizda faqat kino lentalaridan izlaymiz. Qadarvoqi, elimizning suyukli farzandi Mirza Azizov 1963 yil 22 may kuni Namangan viloyatining So'limchus shahrida dunyoga keladi. Yoshligidan mehnatga pishgan, hayotning pastu balandlarida anchagina g'o'rligi ketib dunyoga boshqacha nazar bilan boqadigan bola sifatida shakllandi. Hamma iqtidorli yoshlar kabi u ham o'rta maktabni a'lo baholarda tugatib, Toshkent sari yo'l oladi. Bu yerda u Toshkent teatr va rassomlik oliygohining musiqali drama fakultetiga talaba sifatida o'qishga qabul qilinadi. Oliygohni namunali tugatib, 1989 yili Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali drama teatriga aktyor lavozimiga ishga qabul qilinadi. Teatr aktyorimizmi? Teatrning ravnaqi uchun xizmat qilishimiz kerak. Opagina ko'r bilsin. Opangga aylansin. Har doim opam jonim deb kutib olarding. Kabinetining yonida o'tolmayapmiz. Bo'ylaringga bo'y tumorim. O'zim o'rgilay. Inson shunaqa ekan. Bu dunyoga kelishi va ketishi bor. Kelish bor ekanmi? Demak, ketish muqarrar. Lekin
Mirzaxonning ketishi hammamizni larzaga soldi. Hozir teatrga kirib kelyotib, Mirzaxonning gaplari ko'z oldimdan bir kinoday o'tdi-da. Har gal kelganimda oynadan mundoq qarardi-da, darrov eshigini ochib yugurib yo'limga chiqib olardi. Zulayxojon, keldingmi jonim? Qarasan kesang teatrlar qanaqa gullab yashnab ketadi ya. Teatrga yarashganingni qara deb shunday bir kulgu bilan, tabassum bilan kutib olardi. Ana Mirzaxon bilan tanishganimizga ham bu yil 40 yil bo'pti. 40 yil avval shu birinchi kursga qabul qilinganidek bu paytlarda tayyorgarlik ko'rib yurardik hammamiz. Yillar o'tib, bir-birimiz bilan xuddi bitta ota-onadan dünyaya kelgan farzandlarday jigar banday bo'lib ketdik. Ota-onalarimiz bir-birimizni tanigan, bir-birimizga bordi, keldi qilgan. Biz kursdoshlik juda ham bir ahlidik. Biz hammamizga Mirzabek bosh bo'lib turardi. Men bir olgan mukofotlarimda birinchi bo'lib eshigini qo'ng'irog'ini Mirzaxon jiranglatardi va qo'lida gul bilan uyimga kirib kelardi. Ular har bir insonni, har bir xodimni juda ham e'zozlardilar. Ularni boshiga bir tashvish tushib qolsa yoki bo'lmasa ularga bir qandaydir bir musibatmi yoki biron bir yaxshilik ma'nosida bo'ladigan to'y hasham deymizmi yoki har bitta narsaga xatti-harakatlari bilan o'zlari ijro etardilar. Qanaqa ma'nodaki o'sha yaxshilik tomonidan to'y hashamlarda yonida billa turish, qolaversa yomon kunlarda ham albatta ularga dalda berish, bitirilmagan, ya'ni bajarilmagan ishlarni ular bajarib berishga harakat qilardilar. Lekin olamdan o'tgan kunlari haqiqatan ham bizni shunaqangi bir sarosimaga solib qo'ydi bu voqea. Mirzakani ijodkor sifatida ham, qolaversa rahbarlik sifatida ham har bir qilgan ishlari bizni hamon ko'z oldimizda saqlanib turibdi. Mirzabek bu bir o'zgacha inson, o'zgacha san'atkor. Shunaqa edi. Nima deydi? Bu juda og'ir judolik biz uchun. San'atkor avlodidan bo'lganimi? San'atga juda mehr qo'yganidanmi? Butun vujudi hammasi san'at bilan edi. Bu juda og'ir yo'qotish. Biz qariyb 30 yil birga ishladik. Ustoz shogird bo'ldik. Ko'pgina teatrga har doim bir yangilik olib kelardi. Bir yugurib kelardi aytardiki, "Axat aka, ana u yerda Habiba Oxunova yoddan chiqib ketyapti. Yo bo'lmasam To'xtasin Jalilov qabr toshi yiqilib tushibdi." Mana shunaqa butun nima deydi? Hamma narsaga bir e'tiborlik edi-da. Shuning uchunmi biz o'zgacha bir munosabatda edik. Qariyb qo'llab spektakllarda birga ishladik. 40 dan oshiq desam yanishmayman. Xotira kunlari, aktyorlarni yodga olish, yubileylar. Shular hammasi Mirzadan chiqardi. Axat aka, mana Adiba Mirzayevani hech kim yo'q, esdan chiqib qolyapti. Yo'q bo'lsa Hamza Umarov shunday aktyorimiz. Shu hamma g'oyalarni Mirza olib keladi. Kedib vaqt bo'lmasa ham, o'qisa ham birga qilardik shuni. 1996 yili UNESCO tashabbusi bilan Parijda o'tkazilgan Amir Temurning 660 yillikka bag'ishlangan Temur saltanatida shoir va shoiralar spektaklida Mavlono Lutfiy 1997 yili Parijda namoyish etilgan Ipak yo'li spektaklida Karvonboshi rollarining mohir ijrochisi sifatida o'zbek xalqining boy tarixi va san'atini namoyish etgan. Mirzaxonni studentlik davrimdan yaxshi bilaman. Xuddi aka singildek bo'lib qolganmiz. Oila parvar. Mana biz san'atkorlarda teatr ikkinchi uyimiz deb gapiramiz. Lekin Mirzaxon uchun uying deganda shu teatrni bilaman. Shu teatrda kecha-yu kunduz tinmay mehnat qildi. Teatr jamoasi uchun. Har bir insoni uchun. Teatrimizga kirib kelishda shu qorovuldan boshlanadi.
qorovuldan tortib farroshlargacha mana bu yerda eshikni oldida turib biletlarni tekshiradigan singillarimizdan tortib qo'llari ko'ksida edi. Assalomu alaykum deb kirardilar. Yaxshi qolinglar deb chiqib ketardilar. Lekin umrini mana shu teatrga baxshida qilgan inson deb bilaman. Shunday insonlar bo'ladiki, o'zi tiriklik paytida o'zini qilgan ishlari bilan, salohiyati bilan birlarga, bir insonlarga tekkan manfaati bilan o'ziga haykal qo'yib ketadi. Mirza Azizov to'g'risida gapirganda ana shu insoniy fazilatlar jamuljam bo'lgan. Butun vujudi bilan insonlarga yaxshilik qilish, duo olish va ularni koriga yarash niyati bilan yashadi. Nafaqat teatrimizda O'rta Osiyo bo'yicha yurdik birga gastrol safarlarda. Qo'lidan kelgancha yaxshilik qilardi. Yomonlik qilgan odamga yaxshilik qilaverish kerak. Biz uni jazolaymiz deb harakat qilishimiz kerak emas. Yaratgan ko'rib turibdi-ku. U uni vazifasi jazolash. Ertalab tursam, nafas olayotgan bo'lsam, bilgan oyatlarimni o'qib aytamanki, "Ey Xudoyim, dushmanlarim martabasini mendan ham baland qilgin, pulini ko'paytirgin, men bilan ishi bo'lmay qolsin." Mirza Azizovning har bir roli yuksak san'at namunasi. Chunki u har bir rol ustida tinimsiz izlanar va uning hech kimga o'xshamasligiga e'tibor berar edi. Jumladan Yusuf va Zulayxoda Firavn, Farhod va Shirinda Bahrom, Nodira Begim musiqali dramasida esa Madalixon, Alpomishning qaytishi spektaklida Alpomish, Na malakman na farishtada esa Mashrab, Toptalgan tuyg'uda Boysoat, Mediada Kreont kabi obrazlarni yuksak mahorat bilan ijro etib, tomoshabinlarning mehri va e'tiborini qozongan. Rahmatli deyish men uchun juda og'ir. Mani jigarimdi. Ko'chonim. Ko'rishi bilan darrov xonasiga kirsam ham o'rnidan turib qo'li ko'ksida opajonim, keling. Choylarni damlab, choylardan quyib, keling o'tiring. Har gapida hazil, orasida hazil. Ko'nimni ko'tarib qumliklarga berib yuborgan opam xafa qilmayaptimi akam deb qo'ya. Ko'ynimni noziligini bilardi-da. Tugarim. O'lim haq ekan. Qaliyam ishona olmayman. Ko'zim oldidan ketmayapti. U yoqqa yursam ham, ovqat qilsam ham, nima ish qilsam ham ko'zim oldida. Mirzaxonni ikkinchi umr boshlandi. U nafaqat yaxshi jamoatchi, yaxshi direktor, yaxshi rejissyor, eng muhimi yaxshi aktyor edi. Yana ham muhimi ajoyib inson edi. U mana shu yerda mana shu yerda ijod qilayotgan har bir san'atkorni qadrini bilardi. Qadriga yetardi. Shunday bir jumlani ishlatardi. Kimda kim sahnaga xiyonat qilmasdan o'z ishini muvaffaqiyatli bajarsa, men shu odamga xizmatkorman derdi. Men kofi damlab o'tiraman. Mashhur sahnada yaxshi ijro etgan kuningiz men sizga xizmatchiman derdi. Shu qadar
şu kadar şu tiyatrga bağlangan, şu kadar bizani yaxşı görərdi. Nafaqat özümüzü, belki her bittemizi, yüreğimizdeki derdimizi bilərdi. Her bittemiz bundan hiç narsanı yaşırmazdan hamma narsanı tüküp salardık. Ben şu nimadir bugün? Şu oramız kandaydır nima bo'lib qoldi. Mende hem kaysarlık odatım var, ularda hem ozgina kaysarlık odat var uka canımda. Arazlaşışgacha bordik. Yani gaplashmay qo'ydik. Teatrda de ketayotgan bo'lsak, to'g'rimizdan kelib nimalar bilan so'rashadi-da. Men bilan atay xuddi atay achig'imga tekkandek so'rashmasdan o'tib ketadi-da. İçimden o'tadi-da, içim bir torlari uzilgandek bo'lardi, ketaman mana. Suyanib turdim. Nimasiga, zinasini anaqasiga. Orqamdan kimdir keldi-da, shunday quchoqlab oldi. Lekin meni qo'ynim sezgan edi bu Mirzojon bo'lsa kerak. Shunday quchoqlab oldi-da, opajon, meni kechiring. Meni kechiring, men sizni bilmadim. Meni kechiring. Keyin shunday qaradim. Men ham quchoqlab ko'rishdim. Gapirmayin menga dedim. O'sha yerda ham hazil-huzul arazlab erkakchilik qildim. Bo'lsa erkakchiligimni ko'tarardi. Opa, meni kechiring. Men sizni sochingizni tolasidan oyog'ingizni uchigacha yaxshi ko'raman. O'sha gap quloqlarimdan ketmaydi, hech qachon ketmaydi. U ko'plab filmlarda yetakchi rollarni o'ynagan. Jumladan Ko'ngil ko'chalari serialida Sanjar, Ostonada Mayor Mo'minov, Imom Buxoriyda Xabash, Gulxan atrofidagilarda Hazrat Qorayevich kabi rollar orqali milliy seriallarimiz hamda Muhabbat sinovi filmida Aziz Mirzayevich, Tuballikda Turg'un Hoji, Marg'iyonada Temirchi, Muruvvatda Qodir, Muhabbatimsanda Shuhrat Xo'ja, Gumrohlarda esa Mirza Mahmudov, Novdada bosh vrach singari 50 dan ziyod kinolarda asosiy rollarni ijro etib, xalqimiz tilidan joy olgan. Konsertlarimda ham tabriklagan, konsertlarimni birinchi qatorda kelib, meni qo'llab-quvvatlagan. Endi mana bular hammasi xotiraga aylandi. Tabriklayman. Kursdoshim, do'stim, O'zbekiston xalq artisti Mirzabek Azizov. Rahmat. Mana 22 may kuni Mirzaxon hayot bo'lganda 58 yoshga to'lgan bo'lardi. Lekin mana shu 58 yil ichida shunday shoshilib qolgan ekanki, shunaqangi yaxshiliklarni keti uzilmasin. Kimga uy kerakmi? Kimgadir propiska kerakmi? Kimga bolasi o'qishga kirish kerakmi? Kimdir ishga joylashish kerakmi? Kimdir navarasini bog'chaga joylash kerakmi? Hammasiga o'zi bosh bo'lar. U eshitib qolsa bo'ldi. Agar kimdir Mirzaxondan xafa bo'lganini bilib qolsa, ana shu odamga shunaqa yaxshiliklar qilardiki, u odamni o'zi nimaga xafa bo'lganiga ham o'zidan o'zi xafa bo'lib ketardi. Mirzakam Azizov to'g'rilarida juda ham ko'p narsani gapirishim mumkin. Shaxsan talabalik paytlarimda ustozlik qilganlar, vokal darsidan dars berganlar, ham ustozim, ham akam meni ukam deb qo'yardilar-da qachon ki. Meni ukam yaxshimi deb telefon qilib, meni ukam qandaysiz, meni akam deb gaplashardim. Juda ham aka-ukachiligimiz, juda ham mehr-oqibatimiz haqiqatan mehribon insondilar. Mirzakam juda ham yaxshi insondilar. Ilohim yotgan joylari nurga to'lsin. Musofirchilikda juda ko'p joyda bo'ldik. Xususan Rossiyada, Turkiya davlatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarida oilasini sevadigan inson edilar, ilohim. Farzandlari umri uzoq bo'lsin. Bilasizmi? Respublikamizda kichik va o'rta biznesni rivojlantirishlari uchun xususiy tadbirkor adasi kredit berish joy va iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda
moliyaviy tizim idoralari faoliyati haqida so'z yuritar ekanmiz. Bu borada albatta banklarning ahamiyatini alohida e'tirof etish joiz. Hozir har bir bankda o'zini maslahatchi guruhlari tuzilgan. Bu guruhlar o'zini biznes rejasiga ega. Teatrda hech birovi san deganini bilmayman. Hammani sirab gapiradi. Unga o'sha ota-bobosidan qolgan bo'lsa kerak. Madani hech o'zi juda yumshoq. Malikin anta bir zo'r ssenariy chiqib qopti. Axatiki kelin kino oylik. Yo'q, qo'y Mirza, mana shuncha spektakllarim bor. Qiladigan ishlarim o'zi ko'p desam yo'q. Kelin, aka, siz ancha-muncha joylarga gapdirdingiz. Bir ana shu kino oylik. Kinoyga ham unda, kino olishga ham unda dedim. Men hayron qolaman, qanaqa ulgurardi shularni hammasiga. G'azalni yaxshi biladi, she'riyatni yaxshi biladi. 18 ming olamo shufti ajab boshingda dur ne ajab kim sarg'inozim 18 yoshimda durar Har bir teatrimizni a'zolari biz bir oilamiz. Kattamizmi, kichikmizmi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar, hattoki shu qiynalib qolgan ayrim yoshlarimizga ayamasdan pullarni ishlatardilar. Qolaversa mana bu bufetimiz, bufetimizda qancha yoshlar, endi bilasiz, ba'zi paytda pul yetmay qoladi. Shunda shunaqangi beg'ubor qo'llari ochiq saxiy inson edilarki, o'zlarini ajratib qo'ygan jasmin choyi bor, ko'k choy shu bufetda turadi. Shu xonalardan chiqib, xormayli deb kirardilar. O'shanda ayniqsa yigitlarimizga shunaqa bir o'qitlari bor edi, bolajonlarim, yigitlar har doim bilaman, nima bo'lganda ham qizlarni oldida o'zingizlarni haligi pulingiz yo'q bo'lsa ham puli bor deb ko'rsatinglar. Qizlar, ayollar baribir ojiz bo'ladi. Shunda ham men yoningizda deman. Qizlarga bu narsa olib beringlar. Tushlik paytida yo kechki payt spektakl qorni ochib qolsa yo repetitsiyadan chiqqanda haligi ulashinglar. Pulim yo'q demaylik hech qachon. Men borman. Men turibman. Juda bo'lmasa men o'zim to'lab beraman. Faqat shu bir-biringizni hurmat qilinglar, izzat qilinglar dirdilar. Hech ismimdan chiqmaydi. Shu 85-90 yillar orasida Qashqadaryoga gastrol safari bilan bordik. Nima ham bo'ldi-yu? Shaxsan biz kitobda konsertimiz bo'lish kerak. Bir kecha biz uyda qoldik. Bizikida, Yakkabog'da qoldik. Shunda Mirzajonni haligi ashular aytgan, tadbirlarda qatnashgan, spektakllarda o'ynardi. Juda unga yuk, juda ko'p yuklangan edi. Shuning uchun ham ovozi bo'g'ilib qoldi. Xasta gapiryapti. Shunda onam rahmatlik 81 yosh o'shanda. Voy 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 bolam, ovozingni oldirib qopsang. Darro qaynoq sut, hozirgina sog'ilgan sutdan solib sariyog'lari, asallarni solib chiroyli qilib berdi. Ovozi umuman chiqmay qolgan. Keyin yana ishda haliginida birpas yotib, yana kechasi soat uxlagan ekanmiz. Shu 1-2lar bor ekan. Mirzajon bolam, mana uni ichib olgin. Mayli ovora bo'libsiz onajon. Ona. Haligina yapmishdi. Qarang. Yo bir tabiatni nimasimi, yo o'sha malham bo'lganimi, yo onani bir mehrimi, men bilmayman. Lekin ertalab dur qilib ovoz chiqib turibdi-da. Mana. O'shanda Mirza aytganki, "Mani siz onam bo'ldingiz. Onam o'rinda onamsiz." Eslasak juda ko'p. Uni faqat yaxshi hislatlar bilan eslash kerak. Shu go'rovli dostonadan ko'p o'qirdilar-da.
Ya'ni aynan o'sha vatanga bo'lgan muhabbat, tarbiyaviy ahamiyati juda ham kuchli bo'lgan she'rlarni ko'p o'qardilar. O'sha Mirza Kammi ijrolaridagi ko'p o'qilib, ko'p o'qilganligidan va har safar yangitdan o'zlaridan o'tkazib o'qirdilar doimda va bu bizga yod bo'lib ketgan, quloqimizga quyilib ketgan, haqiqatan shunaqangi bir o'zlarida his qilib o'qiganlari uchun. Mirza Kam ko'p aytadigan nimalari bor edi haliga. Maysani bosmayman deb aytdim. Deb aytgan bir she'rlari bor edi. Ko'p edi. Xudo xolasa teatrga akademik nom olib beraman, vazirlikka chiqaman. Men albatta bu qo'limdan kelguncha, qo'limdan kelgancha harakat qilaman, jonimni fido qilamanki, lekin teatrga akademik nom olib beraman. Mana ko'rasizlar dedilar. Bu bir orzularim. Xudo xolasa biz kursdoshimiz Zulayho Boyxonovani juda ham yaxshi ko'rardi. Zulayho Boyxonovaga yetardilar Zulayho. Biz hattoki har o'tirishimizda Zulayho Boyxonova bizning qizimiz, bizning teatrimiz a'zosi, bizning teatrimiz g'ururi. Xudo xolasa teatrga majburlab bo'lsa ham olib kelaman. Sen bizningkisan. Sen shu yerda ishlashing kerak dirdilar. Agar tirik bo'lganida Zulayxoni olib kelardilar. Tirik bo'lganida akademik nomini ham olib berardi. Tirik bo'lganida hali yana ko'pchilikka qilmagan yaxshiligini qilar edi. Hattoki qariyalarimizga putyovka berilganda Qora dengizga. Bu bizni o'zlari borishlari mumkin edi, tojbar ekanlar maza qilib. Lekin yo'q. Onaxonlarimiz, ustozlarimiz ko'rib kelishsin. Ular arziydi shu joylarga borishga. Deb sanatoriyalarda davolanib kelishsin ustozlarimizga. Ko'z tegmasi, umrlari uzoq bo'lsin. Bilsa ularni yoshlarga yetib yuraylik deb mana shunaqangi yaxshiliklar qilgan. Norpasha Hasanoviga uy olib berganlar. Bu eng katta baxt. Biz qanaqangi xursand bo'ldik. Hech kim qila olmagan ishni mana shu Mirza Azizov qildilar. Hali avlodlar, ajdodlar, o'tmishlar Mirzaxonni juda ko'p eslashadi. Uni qilgan ishini, uni fidoiligini, jon kuyarligini hech kim unuta olmaydi. Hech qachon. Qarang, qaysi sohada, kinoda deysizmi, teatrda deysizmi? Men juda ko'p rollarni o'ynashga musharraf bo'ldim. Hattoki o'sha haligi super qaynanada ham mardonni o'ynagan. Shu oddiy komediyada, kundalik komediyada ham o'sha rolni shunaqa bajarardi. Shunaqa bajarardi. Peshonasini polga urib qonatib yorardi. Ona, yoshim o'tib qoldi, qachongacha xotin qo'yaman deb chindan o'ynardi. Chindan yig'latardi, chindan kuldirardi tomoshabin. Qolgaga tayyormisan? Tayyorman. O'zingga ishonyapsanmi? Ishonaman. Bo'lasizmi, xo'pmi? Xo'p. Qodirni otlarni nima qilib bo'lsang yutish kerak, xo'pmi? Bir ram yo'l bilan bo'lsang yutish kerak, tushundingmi? Xo'p, yutamiz. Men senga qancha pul saflayotganimni bilasanmi? Xavotir olmay, xo'ja. Bas! Yut! Bas! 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 Mirzajon, joyingda tinchiyotgan. Biz hozir qo'yayotgan baxshi spektakli o'shani xotirasiga bag'ishlamoqchimiz. Nimaki ijodiy yutuqlar, ijodiy ishlar qilsak, shu insonni ruhiga bag'ishlaymiz. Chunki uni ruhi, Mirzajon, seni ruhing hamisha bizni yonimizda. Bizga hamdard bo'ladi, yoshlarimizga bir ilhom beradi, bizga esa bir taskin beradi. Qilayotgan ishlarimiz, seni ruhing shod bo'lsin, tinch yotgin. Biz albatta qiyomatda ko'rishamiz. Do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin.
uzma dostlik tarını bağlaş kıyın. Ana şu dostlik bizde akı ukeçilik ki kadırdanlık yapıyordu. Bula üç çelesi kadırdanıdır Abdurrahim, Fatkhilla, Mirza, Karay. Azlar agah buleylik. Aynısı tiyatr sanatıda, tiyatrlarda ıgva, gıybet, birbirini kuralmaslık, bir onu üstüden yumalak hatlar yazış, roller tanışış ve uşanı muvaffakiyetinden bir kuralmaslık var. Var, min afsus ki var. Ana şunda agah buleylik. Bu yürek, yürek ders geçse kıyın, insanı kıyın. Şunun için hammamızga agahlikka çakıraman. Mirza Azizovda shunday bir xarakter bor edi. U ham bo'lsa, kimdir nohaq gapirsa, uni jim tinglay olmasdi. Albatta qoni qaynab, haqiqatga tik qarar. Insonlar bilan muloqotda bo'lgan chog'da esa samimiy bo'lishga intilardi. Ammo hayot uni ham barcha mashhurlar kabi chunonam tegirmondan o'tkazib imtihon qildikam, bu kabi besamar janglarda yurak deganlari ders ketdi albatta. Chunki xuddi shu ma'noda uning chap ko'ksida urib turgan yuragi hali bir parcha go'shtga aylanmagan edi-da. Iltimos. Bundan keyin bir tomonlama intervyularga, bir tomonlama suhbatlarga, bir tomonlama gaplarga quloq solmang. Xalqimizda ota-bobolarimizdan qolgan bir maqol bor. 7 o'lchab, 1 keskin degan. Avval tahlil qilib keyin gapiring. Demokratiya degani shallaqlik emas. Agar men hali bu 100dan birini gapirdim. Bor haqiqatni gapirsam binolar qulab tushishi mumkin. Mirzani ashuday besamar janglar. Unga qilingan azgina noxush gaplar. Unga bo'lgan nohaqliklar. Yedim. Men bunday dag'dag'alardan qo'rqmayman. Mard bir marta o'ladi deyishadi. Agar ajalim yetgan bo'lsa, men Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Bu dunyoda qilgan barcha yaxshi amallari o'ziga yo'ldosh bo'lsin. Shukr. Nima qilamiz? İloji yo'q. O'lim haq. Ilohim, teatrimizga, barcha shogirdlarimizga, mana izdoshlariga hammamizga sabr tilayman. Alloh hammamizga sabr bersin. Bir-birimizdan ham hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p edi. Bir-birimizga nimadir kerak bo'lsa, bir-birimizga mehrimizni bera olmadikmi? Ko'p aytadigan gaplarni ayta olmadikmi? Men kattalik qilibmi, u kichiklik qilib bir-birimizga botina olmadikmi? Men juda bu judolikni og'ir his qilyapman. Agar biror oramizda notushunchiliklar bo'lgan bo'lsa, men shu ukamdan uzrimni so'rayman. Dilini ortgan bo'lsa, men harakat qilganman, Xudoyim, shunday bir dilini ortib qo'ygan bo'lsam, yo bir narsa qilgan bo'lsam, azgina mehr bera olmagan bo'lsam, o'shanda men uzr so'rayman. Sen har doim mehribon uka, mehribon do'st. Mehribon yor, mehribon ota bo'lib meni qalbimda qolasan. Mirzacha, jigarim, bizni tashlab qayoqlarga ketib qoldingiz. Meni endi kim opam jonim deydi, jigarim. U hazillaringizni sog'inib qumsab yashayman-ku, jigarim. Har doim yodimizdasiz, qalbimizdasiz. Mirzaxon, siz biz uchun baribir tiriksiz, siz o'lmagansiz.
Siz olmagansınız. Biz ishonmaymiz o'lganingizga, lekin siz bize bilansiz. Qatorimizdasiz. Ba'zan kursdoshlarimiz bilan Mirzaxonni bir ijodiy kechalarda bir chiroyli chiqishlar qilamiz hammamiz deb maslahatlashardik. Lekin hech qachon uni xotirlab gapiraman deb hayolimni bir chekasiga ham kelmagan ekan. Ilohim, yotgan joylaring jannatda bo'lsin do'stim. Oxiratlaring obod bo'lsin. Biz hech qachon ularni unutmaymiz. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Chus degan tomonlarda bir mart o'g'lon tug'ilgan ekan. Uning ota-onasi quvonib unga Mirzaxon deb ism berishgan ekan. U ulg'ayib, yillar o'tib, xalq xizmatiga bel bog'labdi va xalqning qalbida manguga qolibdi.